Toshkent shahar 102. Assalomu alaykum. Ariza qabul qilaman. Nima bo'ldi? Donald Tramp ustidan. Nima qildi? Donald Tramp ustidan deyman. Donald Tramp ustidan? Ha? Donald Tramp bizning davlatda yashamaydi. Shu ariza qabul qiling. Hop, qaysi rayonda yashaysiz siz? Qo'yavering qayerda yashashimni. Venesuela prezidentini o'g'irlab ketibdi. Hurmatli fuqaro, siz qayerda yashaysiz? Oqbo'yrada. Qayerda? Meni nima qizig'im bor? Sizga mana aytyapman, срочный bugun. Man sizga aytyapman, prezidentini 112 ga telefon qiling. Venesuela prezidentini.